Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek siz sevgan va siz kutgan kanal Turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga o'z davrida Sovet Ittifoqining bosh prokurori bo'lgan Andrey Vishinskiyning Nyu-Yorkdagi sirli o'limi bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. ...1954-yilning 22-noyabr kuni Sovet Ittifoqining Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili, Sovet Ittifoqining sobiq bosh prokurori Andrey Vishinskiy Nyu-Yorkdagi uyidan o'lik holda topiladi. O'lim sabablarini esa ekspertlar uning tibbiyot varaqasiga oddiygina qilib, yurak xuruji, aniqrog'i infarkt deb yozib qo'yishadi. Bunga esa, ya'ni bu xulosaga Andrey Yanovarovichning yaqinlari umuman ishonmaydi. Xo'sh, sobiq bosh prokurorning o'limini kimga keragi bor edi? Yana Amerika Qo'shma Shtatlarida Nyu-Yorkda u kimga xalaqit qilishi mumkin? Endi voqeani bir boshdan tushuntirishga harakat qilamiz. Andrey Yanovarovich Vishinskiy 1883-yilning 10-dekabr kuni Rossiya imperiyasining Odessa shahrida ziyoli oilasida dunyoga keladi. Andrey Vishinskiyning oilasi Baku shahriga ko'chib o'tgandan keyin u 1900-yilda Bakudagi bolalar gimnaziyasini tugatadi. 1901-yilda esa Andrey Kiyev universitetining yuridik fakultetiga o'qishga kiradi. Eng qizig'i shuki, u mazkur oliygohni faqat oradan 12 yil o'tib, aniq sanalarda 1913-yilda tugatishga muvaffaq bo'ladi. Bunga esa asosiy sabab uni bir emas, bir necha bor imperator hukumatiga qarshi tashviqotlarda ochiqdan-ochiq nutq so'zlagani va ishtiroki edi. 1908-yilda Andrey Vishinskiy navbatdagi safar qamalganida uni Bakudagi Bayilov nomidagi qamoqxonaga jo'natishadi. Bu yerda esa u, diqqat qilamiz, keyinchalik Stalin nomini olgan Jugashvili bilan bir kamerada o'tiradi. Ikkala inqilobchining fikri bir joydan chiqqani sababli Andrey Vishinskiyning keyingi hayoti va faoliyati, diqqat qilamiz, faqat va faqat yuqori mansablarda o'tadi. Andrey Vishinskiy 1917-yilgi inqilobdan keyin Moskvaning Yakimanka rayoniga militsiya komissari etib tayinlanadi. 1920-yildan boshlab u Moskva Davlat Universiteti iqtisod fakulteti dekani bo'lib ishlaydi. 1923-1925-yillarda endi Andrey Vishinskiy o'z mutaxassisligi bo'yicha Sovet Ittifoqi Oliy sudi prokurori lavozimiga ko'tariladi. 1925-1928-yillarda o'zi ilgari dekan bo'lib ishlagan Moskva Davlat Universitetiga rahbarlik, aniqrog'i rektorlik qiladi. Andrey Vishinskiy 1931-yilning 11-may kuni RSFSRning bosh prokurori lavozimiga tayinlanadi. Aynan mana shu kundan boshlab u NKVDning jallodi hisoblangan Yezhov bilan birgalikda minglab kishilarni qatag'on qilinishida bosh-qosh bo'ladi. 1935-yilning may oyida Yosif Stalin Andrey Vishinskiyni Sovet Ittifoqi bosh prokurori etib tayinlaydi. Aniq faktlarga ko'ra, birgina shu 1939-yilning o'zida Andrey Vishinskiy ko'rib chiqqan 1000 ta jinoiy ishdan 992-tasiga o'lim jazosi tayinlangan. Bu degani, Andrey Vishinskiy deyarli ko'rgan barcha ish muqarrar o'lim bilan yakun topgan degan gapdir o'z navbatida. 1940-yilning 6-sentyabr kuni Andrey Vishinskiyga prokurorlik kamlik qilib, qo'shimchasiga Sovet Ittifoqi Xalq Komissarlar Soveti Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosarligini ham oladi. Urush davrida esa u Sovet Ittifoqining favqulodda va muxtor elchisi bo'lib faoliyat olib boradi. Va bir qancha yirik davlatlararo uchrashuvlarda muhim shartnomalar imzolanishida qatnashadi. Bu yirik davlatlararo uchrashuvlarga diqqat qilamiz. Yalta konferensiyasi, Potsdam konferensiyasi va Parij tinchlik konferensiyasi kabi muhim uchrashuvlar kirardi. Andrey Vishinskiy 1945-yilning 20-noyabridan 1946-yilning 1-oktyabrga qadar davom etgan fashistlar ustidan sud jarayonida Nyurnbergda tribunalda Sovet Ittifoqi delegatsiyasi raisi sifatida qatnashadi. 1949-yilning 4-mart kuni esa Andrey Vishinskiy Sovet Ittifoqi tashqi ishlar vaziri lavozimiga shaxsan Yosif Stalin tomonidan qo'yiladi. Bu lavozimda u rahnamosi va himoyachisi Yosif Stalin vafot etgungacha aniq sanalarda 1953-yilning 5-martigacha o'tiradi. 1953-yilning 5-mart kunidan keyin esa ishdan olinib, Sovet Ittifoqining Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi vakili lavozimiga tayinlanadi. Tushunadigan qilib aytganda, poytaxtdan uzoqroqqa haydaladi. Oradan bir yil o'tar-o'tmas
ya'ni 1954-yilning 22-noyabr kuni Nyu-Yorkda o'ziga ajratilgan uyda uning o'ligi topiladi. Aslini olganda, Andrey Vishinsky endi yangi kelgan hukumat uchun haqiqatdan xavfli shaxs edi. Shuningdek, u juda ko'p davlat sirlaridan xabardor edi. Lavrentiy Beriyaning Stalin o'limidan keyin qamoqqa olingani va o'lim jazosiga hukm etilgani balki unga juda og'ir ta'sir qilgan bo'lishi va shu sababdan infarktdan vafot etgan bo'lishi ham mumkin. Eng qizig'i shuki, Andrey Vishinskiyning murdasi zudlik bilan krematsiya qilinib, uning xoki ittifoqning barcha ko'zga ko'ringan rahbarlariniki singari Kreml devoriga qo'yilgan. Andrey Vishinskiyning faoliyati davomida 10 ta davlat medali va ordeni bilan taqdirlanganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Bir faolamdan yiroqlashmang. Siz umuman kutmagan tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.